Assalomu alaykum aziz radio tinglovchilar, qadrli tele tomoshabinlar. O'zbekiston 24 radio kanali va telekanalida muhim mavzu dasturining navbatdagi soni. Bugun studiyamiz mehmonlari Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Muhammadjon Valiyev, shuningdek Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xizmati axborot xizmati rahbari Azizxon Murodov. Studiyamizga xush kelibsizlar. Mana yaqin kunlarda Oliy Majlis Qonunchilik palatasida ko'rib chiqilgan bir qonun loyihasida shunday jumlalar bordi. Yo'l harakati qoidabuzarligi foto va video radar orqali qayd etilganida bu haqdagi ma'lumot vakolatli organga 48 soat ichida yuborilishi kerak degan norma turlicha talqin qilindi aziz aka. Aynan mana shu o'zgartirish kiritilyapti loyihada Muhammadjon aka. Bunga qanday sabablar paydo bo'ldi? Rahmat. Oliy Majlis Qonunchilik palatasini 23 apreldagi yalpi majlisida ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun loyihasi birinchi o'qishda ko'rib chiqildi. Bu qonun loyihasini demak ko'rib chiqishini birinchi demak zaruriyati bu O'zbekiston 2030 strategiyasida qonun ustuvorligini ta'minlash xalq xizmatidagi davlat boshqaruvini tashkil etish yo'nalishida 20 bandida shunday bir vazifa bor. Bu ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksda demak maxsus foto video qayd etish moslamalari orqali aniqlangan jarimalarga muayyan muddatni belgilash, agar shu muayyan muddatdan keyingi jarimalarda demak kuchini yo'qotishi bo'yicha demak topshiriq bordi. Buni ham endi strategiyada nimaga agar strategiyaga bu masala kiritilganini aytadigan bo'lsak, fuqarolar tomonidan bir ma'lum muddat o'tgandan keyin agar jarima keladigan bo'lsa, bu ko'rdik, mana ijtimoiy tarmoqlarda ham ko'rdik, bir necha kun, hafta, hatto bir necha oydan keyin ham jarima kelish holatlari kuzatilgan. Va bu fuqarolarga bir muncha qiyinchiliklar tug'dirgan. O'sha birdaniga ko'p jarima kelib qolsa, bir qiyin noqulaylik tug'diradi. 15 kun ichida, 30 kun ichida muddat davomida, qisqa muddat davomida to'lansa, jarimalarda demak biroz o'sha yengillik, biroz emas, ancha yengilligi bor. O'sha yarim baro. Yarim baro, yarmi? Yarim baro. Mana shunaqangi 15 kun ichida to'lanadi. 15 kun. Mana shunday bir imtiyozlarga demak kirmay qolish holatlari ham demak fuqarolarda ko'plab shu savollariga, e'tirozlariga ular tomonidan bir sabab bo'ldi. Ko'p bir e'tirozga sabab bo'ladigan masalalardan bittasi bu yo'l belgilarini qizil svetofor taqiqlovchi chirog'iga o'tishda ma'lum bir o'sha faqatgina svetoforga yaqin joyidagi o'sha chizig'ini chizilgani undan oldingi qismida chizilmaganligi yoki boshqa turdagi mana shu tezlikni oshirish bilan bog'liq bir qator demak murojaatlar bo'ladi. Bir qator demak fuqarolarimizdan bu doimiy ravishda mana shu masalaga bir o'rganish kerakligi ta'kidlab kelinadi. Hozirgi kiritilayotgan mana shu hozirgi demak ko'rib chiqilayotgan qonun loyihasi mana ikkinchi o'qish tartibida hozir ko'rilyapti. Bu fuqarolarga yengillik berishni nazarda tutyapti. Aynan demak shu 48 soat ichida Ichki ishlar vazirligini ma'muriy amaliyot bo'limiga, ya'ni vakolatli organga 48 soat ichida kelib tushsa, ana uni demak ko'rib chiqiladi. Agar u 48 soat ichida kelib tushmaydigan bo'lsa, shu huquqbuzarlikda demak to'xtatilishi haqidagi bir yaxshi bir norma kiritilyapti. Rahmat aziz aka, endi bir savol tug'iladi. Masalan, bu menimcha turli xil tadbirkorlar tomonidan o'rnatilgan radarlarga ham tegishli bo'lsa kerak asosan. Bu ham to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz. Bu yerda ya'ni nima demoqchimiz? Buni sal soddaroq qilib tushuntiradigan bo'lsak, bu yerda nafaqat yo'l harakati xavfsizligi xizmati tomonidan o'sha yo'llarga avtomatlashtirilgan foto video qayd etish maxsus qurilmalari o'rnatildi, balki hozirgi kunda tadbirkorlik subyektlariga ham va o'sha hokimiyatlarga ham berildi. Bundan tashqari mana 2018-yil 20-sentyabrda Vazirlar Mahkamasining 747 sonli qarori qabul qilingan, ya'ni yo'l harakati xavfsizligi sohasidagi huquqbuzarliklarga qarshi kurashish samaradorligini oshirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risida bunda 747 sonli qarorda fuqarolar tomonidan ham agar biron bir oldida ketadigan transport vositasi yo'l harakati qoidalarini buzadigan bo'lsa, ular tomonidan ham bizlarda yo'l harakati xavfsizlik xizmatiga video ko'rinishda birda 747 sonli qarorni ko'pchilik biladi, eshitgan, bu yerda o'sha 120 soniyadan oshmasligi ko'rsatib o'tilgan, o'sha tadbirkorlik subyekti, hokimiyatlar va bu 747 sonli qaror asosida o'sha qoidabuzarliklar sodir etilganligi ma'muriy amaliyot tizimiga, ya'ni yo'l harakati xavfsizligi boshqaruv tizimiga kech kelyapti. 5 kun, 4 kun yoki undan ko'proq muddatda yetib kelyapti. O'shani tartibga solish maqsadida bu 48 soat etib belgilandi. Ertaga bu qonun tarzida qabul qilinadigan bo'lsa, aziz aka, qoida buzar fuqaro deylik,
Masalan, o'sha ma'lum bir soat ichida, 48 soat ichida ma'muriy amaliyot bo'limiga yetkazilganmi yoki 48 soatdan muddat buzilib unga jarima kelyaptimi, uni aniqlash imkoniyati bo'ladimi fuqaroda? Fuqaroda emas, bu yerda o'sha tizim mavjud, qaror chiqarilgan paytda qaysi vaqtda sodir etilganligi ko'rinib turadi. Bizlar o'zimiz ham ayrim hollarda yo'l harakat qoidasini buzgan vaqtimizda tushganmiz, o'sha yerda tepasida turadi qaysi soati, chislosi, kuni bilan. O'shandan ham fuqaro misol uchun bilishi mumkin. Uni hech kim misol vaqtini o'zgartirib tashlamaydi. Endi bir savol, mana hozir tadbirkorlar ham turli xil radarlarni o'rnatishlari mumkin qonunchilikka binoan va ijtimoiy tarmoqlarda bir ma'lumotlarga ko'zimiz tushadi aziz aka. Ma'lum bir haq evaziga Telegram tarmoqlarida ham bir qancha hatoki e'lonlar berishgan holatlar uchradi. O'sha qayd etilgan qoida buzarlikni ma'lum bir to'lov evaziga o'chirib tashlash. O'chirish mumkinmi o'zi? Yo'q. Imkoniyati bormi? Imkoniyati yo'q. Men buni qat'iy yo'q deb aytishimga bemalol asosim bor. Ijtimoiy tarmoqlarda ham ko'p chiqib ketdi. Agar jarima to'lash xususida qaroring bo'ladigan bo'lsa, misol uchun o'sha bazaga kirib turib 1000 so'm yoki 5000 so'm to'lab qo'ysang, uni muddati o'zgarib yo'q, o'zgarmaydi bu narsa. Bunday narsalar yo'q. Jarima solish to'g'risida qaror chiqdimi yoki misol qayd etildimi, misol o'sha foto video qayd etish texnik vositalari orqali yo'l harakat qoidalari buzarliklar qayd etildimi, uni o'chirish imkoniyati yo'q. Rahmat. Endi aziz aka, bir narsa, ichki ishlar vazirligi tizimida raqamlashtirish jarayonlari jadal ketyapti. Hattoki ichki ishlar vazirini alohida raqamlashtirishga mas'ul o'rinbosari bor. Mana shunday sharoitda endi qarangki, 48 soat ichida vazirlikka yuborilgan ma'lumotni, qarorni shakllantirish uchun 15 kun juda katta muddat emasmi? 15 kun bir joyga bir belgi o'rnatilib qo'yilgan bo'lishi mumkin. Fuqaro o'shani ko'rmay yoki bee'tibor bo'lgan holda 10 marta o'tgan bo'lishi mumkin o'sha joydan. Lekin masalan qaror tezkor chiqadigan bo'lsa, bugun jarima bitta joyda qoidani buzdi, keyingi vaqt kuni ogoh bo'ladi. Keyingi kuni o'sha qoida buzarlikni buzmaslikka harakat qiladi. Nima deysiz? 15 kun ichida deyilgan. 15 kun ichida, 15 kun ichida chiqarish kerak deyilgan. Bu yerda hamma narsani bizlarda to'g'ri aytyapsiz. Tushgandan keyin u knopkani bosdi, chiqib ketdimi, uni ko'rib chiqiladi, tahlil qilinadi, ko'riladi. Bahsli jarayonlar bo'lishi, har xil holatlar bo'lishi mumkin-da, o'shaning uchun 15 kun muddat berilyapti. 15 kunda ichida chiqish kerak deb aytilyapti-da u. Rahmat. Muhammadjon aka, mana shu qonun loyihasida individual harakatlanish vositalari degan bir alohida norma turibdi. Buni qanday tushunish kerak? Bunda nimalar nazarda tutilyapti o'zi? Ha, mana hozirgi kunda hayotimizga individual transport vositalari keng kirib kelyapti. Ular turli xil mana xiyobonlarda, bog'larda ko'p harakat qilishyapti yoshlarimiz. Mana misol uchun ularni bir nechta turlari, o'sha skuterlar, monog'ildiraklar, elektr samokatlar juda ham hozir kundan kun yangi turlari ko'payib bormoqda va ular shu Segway, ha, turlari juda ham ko'p. Monog'ildiraklar, demak, nafaqat shu bog'larda, xiyobonlarda, balki demak, yo'lni harakat qismida ham harakatlanmoqdalar. Va shu qonun loyihasida aynan mana shu turdagi transport vositalarini ham qamrab oladigan norma mavjud. Ya'ni ular tomonidan ham bu o'sha barcha individual transport vositalari haydovchilari ham belgilangan o'sha yo'l harakat qoidalari doirasida, demak, harakatni sodir etishi ko'zda tutilyapti. Qonun loyihasida yana bir qismida aynan mana bu yangi individual kirib kelayotgan transport vositalari yoritish moslamalari bo'lishi, uni nur qaytargichlar, shu haqida ham demak norma bor. Bundan tashqari yana ikkita holat bor, aytib o'tishim kerak. Yengil fuqarolarga beriladigan imkoniyat deyish kerak buni. Turli tezkor transport vositalari bor. Bu birinchidan tez yordam mashinalari, ikkinchisi yong'in va qutqaruv avtomobil mashinalarini harakatlanishi bilan bog'liq masalalar ko'tarilgan. Va ular qayd etgan yo'l harakatini, demak, buzish holatlari, o'sha taqlovchi chiroqqa o'tish yoki tezlikdan oshib ketish holatlari bo'lsa, bu holatlarda, demak, ma'muriy javobgarlikka tortmaslik uchun hujjat taqdim etishi ko'zda tutilgan. Bor bu narsa shundoq ham. Lekin mana ma'lumotlar, statistik ma'lumotlarga ko'ra, oxirgi 2020-2023 yillar ko'radigan bo'lsak, 20600 ga yaqin holat qayd etilgan bo'lsa, uni 10444 tasiga jarima qo'llanilmagan. Chunki hujjatini taqdim etgan tegishli o'sha organ ko'rib chiqib, uni bekor qilgan. Lekin qolgan 10000 dan 1100 ta atrofida, demak, jarimaga tortilgan. Nimaga? Bu bir qog'ozbozlikka, bir byurokratik bir holatni yuzaga keltirganda, aynan mana shu kabi holat endi bartaraf etilyapti. Ya'ni
tez yordam haydovchisi, yong'in qutqaruv bo'yicha demak haydovchilar hujjat ko'tarib borib, mana deb topshirib o'zini himoya qilishi zaruriyati olib tashlanyapti. Bu ularga o'zini vazifasini vaqtida sifatli bajarishiga bir imkoniyat yaratib berilyapti. Rahmat azizaka, keyingi paytlarda texnikaning jadal rivojlanishi texnikaga, texnik me'yorlarga bo'lgan talablarni ham jiddiy o'zgartirib yubordi. Masalan, kichkinagina bir masalan, elektr quvvati yordamida harakatlanadigan avtoulovning masalan 2 kishilik bo'lishi mumkin yoki 1 kishilik harakatlanish tezligi masalan, odatiy boshqa yoqilg'ida harakatlanadiganlardan tezroq bo'lishi mumkin. Xuddi shunday yo'l harakati qoidalarida mana shu takomillashtirilishda mana hozir ko'p ko'ramiz, hech qanday avtoraqam aniqlashtirish imkoni bo'lmagan, masalan, elektrda yuk aravachalari, yuk mashinalari, xuddi shunday kvadratsikl deydimi ularni, mototsikl deydimi, mototsikllar hech raqamsiz shaharda boshqarilib yurayotganiga juda ko'p guvoh bo'lyapmiz. Ularni bo'yicha tartibga solish bo'yicha me'yorlar takomillashtirilyaptimi? Albatta, mana hozir Muhammadjon aka aytib o'tdilar, bu yerda ma'muriy javobgarlikni belgilash nazarda tutilayotganligi ko'rsatib o'tildi. Bu yerda o'sha qonun loyihasida skuter, moped, velosiped haydovchisi, individual harakatlanish vositasini, ulovli aravani boshqaruv boruvchi shaxslar tomonidan sodir etilishi mumkin bo'lgan o'sha qoidabuzarliklarni ma'muriy javobgarlikni belgilash nazarda tutilyapti. Juda ham to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz, hozir zamon rivojlanyapti. Oldin barchamiz bilamiz, o'sha mototsikl bo'lar edi, kajavali bo'lar edi, ikki oyoqli bo'lar edi. Ularga majburiy ravishda o'sha davlat tomonidan belgilar berilar edi. Bu bo'yicha ham o'sha qaror loyihasi kiritilgan, hozirgi kunda o'sha yuqorida aytib o'tilgan o'sha skuterlarga, mopedlarga ham o'sha davlat tomonidan belgisini berish yoki o'sha ularni haydovchilari ham o'sha A toifadagi, ya'ni o'sha mototsiklni boshqarishga ega bo'lgan o'sha haydovchilik guvohnomasi kategoriyasi deymiz, o'shalarni olish bo'yicha loyihalar kiritilgan, bu bo'yicha ishlar amalga oshirilyapti. To'g'ri, bu rivojlanyapti, bularga cheklash kerak emas, bularni faqat tartibga solishimiz kerak. Rahmat aziz aka, yana Vazirlar Mahkamasining qarori bilan umumta'lim maktablari oldilariga kuzatuv kameralarini qo'yish bo'yicha bir tartib joriy etilgan edi. Hozir bir ijtimoiy tarmoq foydalanuvchisi iltimos qilishyaptiki, bizning maktabimizda Toshkent tumanidan yozyapman deyaptilar. Maktabni oldida juda ham serqatnov svetofor bor. Hech qanday GAI xodimi turmaganligi uchun bu svetoforni taqiqlovchi chirog'iga deyarli hech kim to'xtamaydi. Bu o'quvchilar uchun jiddiy xavf tug'diradi. Biz bu joyga kamera o'rnatish uchun kimga murojaat qilishimiz kerak? Nima uchun chetroq joylar nazorat qilinmaydi degan mazmunda bizga savol yo'llayapti. Juda ham to'g'ri savol berilibdi, chunki mana yo'l belgi turibdimi? Svetofor qurilmasi o'rnatilganmi? Haydovchi so'zsiz shunga amal qilish kerak. Yo'q, bizlarda haydovchilarimiz unga alama qilmayapti, bosib harakatlanib o'tyapti, boshqa qilyapti. Agar mana fuqaromiz so'rayotgan bo'ladigan bo'lsa, bu yerda kimga murojaat qilamiz deyapti, hokimiyatga murojaat qilish mumkin yoki bo'lmasa o'sha hududiy yo'l harakati xavfsizligi xizmati boshqarmalariga murojaat qilinsa, mutaxassislar tomonidan chiqib o'rganiladi. Agar haqiqatdan o'sha yerda transport oqimi ko'p bo'ladigan bo'lsa, qoidabuzarlik sodir etgan bo'lsa, bemalol o'sha joylarga fotoyida qayta tutish texnik vositalarini o'rnatish imkoniyati bo'ladi. Endi qarang, mana shunday topshiriqlar beriladi. 2024-yil 1-iyuldan boshlab bosqichma-bosqich o'rnatiladi. Qaysi muddatgacha? Nega masalan mana shunaqa holatlarda muddat yoki azzaga bormi, masalan, falon muddatgacha o'rnatib bo'linsin, falon davr ichida o'rnatib tugallansin shu narsa degan. Muddat belgilanmay qo'ymasligi ham odatda o'sha topshiriqni samarali bajarilmasligiga sharoit yaratish mumkin. Yo'q, unday emas. Yo'l bo'yida joylashgan maktablar oldida deyapti-da, kamida o'sha 4 tasmalli yo'llarda piyodalovchi joylarda deb turib, alohida-alohida yo'nalishlar ko'rsatilgan. Yo'nalishlar ko'rsatilyapti, lekin bu yerda misol uchun bizada hisob kitob qilinadi. Misol uchun hisob kitobimiz yo'q emas, hisob kitoblar bor, hammasi misol uchun respublika bo'yicha hozir 10,150 dan ortiq umumta'lim maktablari bor, 9,800 dan ortiq o'sha maktabgacha ta'lim muassasalari bor, litsey, kollej, oliy o'quv yurtlari borda, bu yerda hammasi bizlarda ko'rib chiqiladi. Qaysi yo'lni yoqasida joylashgan, qatlovdan o'tkazilgan bor. Va bu yerdagi yozib qo'yilyaptiki, avariya o'choqlari deyapti. Ya'ni yo'l transport hodisalari o'choqlari o'sha hududlarda birinchi navbatda o'shalarga o'rnatilsin degan
ma'noda berilyapti. Umuman fuqarolik jamiyatini shakllantirishda eng katta kuch bu jamoatchilik nazorati va parlament nazorati, Muhammadjon aka. Parlament nazorati, mana ko'ramiz, deputatlar hududlarga boradi, deputatlar aholi bilan uchrashadi. Shunday paytlarda, masalan, ko'pincha rasmiy bir tarzda emas, o'sha uchrashuvlar deputatlar mana shu kameralar to'g'ri o'rnatilganmi, noto'g'ri o'rnatilganmi, parametrlar asosida o'rnatilganmi, to'g'ri ishlayaptimi, odamlar shunchalik xizmatdan qanchalik shundan e'tiroz yo'q degan masalalar ham o'rganiladimi? Sizda bir ma'lumotlar bormi? Bu ma'lumotni qachon olamiz? Bu ma'lumotni prezident o'tmas raisligida o'tkazilgan yig'ilishlardagina biz mana shunaqa ma'lumotlar azizga e'tirozlaridan xabardor bo'lamiz. Na ichki ishlar vazirligi, na parlament bu haqida, masalan, shuncha parlament nazorat o'rganish davomida shuncha kamera noto'g'ri o'rnatilgan ekan deb aytmaydi. Kimdir e'tiroz bildirsa, ichki ishlar xodimlari borib chiqib, haqiqatan bu noto'g'ri ekan degan ma'lumotni tasdiqlashi mumkin. Lekin ungacha shu noto'g'ri o'rnatilgan radar shu qayd etgan shuncha qoida buzarlik bekor qilindi, odamlarga to'lagan jarimasi qaytarib berildi degan gapni men hali biror marta eshitmadim. O'z aslida shunday bo'lishi kerakmi? Parlament nazorat shakllari bor. Mana shu shakllardan foydalangan holatda, demak, ayniqsa mana shu siz aytib turgan masalalar ham doimiy ravishda e'tibor markazida bo'ladi. Shu jumladan aynan shu fuqarolardan kelayotgan murojaatlar, takliflar yoki bo'lmasam, shu reglamentda ko'rsatib o'tilgan har oyda hududga chiqiladi. Mana shu hududga chiqilganda albatta shu yoki shunga o'xshash masalalar doimiy ravishda ko'tarib boriladi va ularni, demak, mana bir nechtasi bo'yicha Ichki ishlar vazirligiga so'rovlar yuborilgan. Aynan shu radarlar masalasida qayd etish moslamalarini o'sha qiyoslashi sertifikatdan ma'lum sertifikatga egaligi yuzasidan yoki bo'lmasam aniq mana shu avtoturargohlarni joylari yoki mana yaqinda jarimaga tortilgan avtomobillarni saqlanishi yuzasidan ko'plab masalalar doimiy ravishda e'tibor markazida bo'ladi. Rahmat. Azizaki, mana siz yuqorida aytib o'tgan me'yoriy hujjatda ham xavfsiz yo'l, xavfsiz piyoda respublika jamg'armasi hisobidan mablag'lar ta'minlanishi aytib o'tilgan. Men e'tiborim tortgan xavfsiz piyoda degan gapni aytyapmiz-da. Lekin piyodalarni ham mana shu yo'l harakati qoidalariga rioya etilishini jiddiy bir nazorat qilish kerak deb o'ylayman. Juda ko'p guvoh bo'lamiz har birimiz ham kelayotganda quloqda o'sha eshitish moslamasi bilan yo'lda katta deylik, u yoqda 4 balasa, bu yoqda 4 balasa yo'lda xotirjam musiqa eshitib kelayotgan piyodani ko'p ko'ramiz masalan. Shunga o'xshash to'r bir xil holatlarda duch kelamiz. Ular ayrim jarimaga tortildi degan holatlar ham. Nima uchun piyodalar uchun qoidalar qat'iylashtirilmayapti? Piyoda xavfsiz piyoda bo'lish kerak albatta. Lekin u boshqalarni xavfsizligiga ham ta'sir ko'rsatmasi kerak edi. Albatta, juda ham to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz. Hozirgi kunda bizlarda eng og'riqli nuqtamiz deymiz, transport vositalarini bosqichma-bosqich tartibga solyapmiz. Yo'l transport vositalarini bosqichma-bosqich kamaytirib boryapmiz. Masalan, aholi soniga, transport soniga nisbatan qaraydigan bo'lsak, kamayib boryapti. Yildan yilga yo'l transport hodisasi ham o'lim bilan bog'liq qoladi. Bizlarda hozir og'riqli nuqta deganim piyodalar bilan bog'liq sodir bo'layotgan qoidabuzarliklar, ular bilan sodir bo'layotgan yo'l transport hodisalari bo'yicha endi kurashyapmiz. Bu tinimsiz ravishda oldinlari bilasizlar, bitta piyodaga jarima qilish juda ham mushkul edi. Sababi o'sha uni shaxsini tasdiqlovchi hujjati yo'qligi, boshqasi yaqin ichki ishlar organiga olib borish yaqin oradagi bu juda ham qiyin edi. Hozirgi kunda hamma xodimlarimizda elektron planshetlar mavjud, fuqaroni to'xtatadi, shaxsini aniqlaydi va bemalol 1 daqiqani ichida, 2 daqiqani ichida ularga jarima solsa bo'ladi. Lekin hozirgi kunda mana yuqorida aytib o'tilgan 148-sonli qarorda ham belgilab qo'ydi, piyodalarni o'tkazmaslik va fuqarolarning yo'lni belgilanmagan joydan kesib o'tish kabi sodir etilgan qoidabuzarliklar ham maxsus avtomatlashtirilgan foto video qaytish texnika vositalari orqali qayd qiladi va ularga ham endilikda bu tizim joriy etilgandan keyin piyodalar ham agar yo'lda belgilanmagan joyni kesib o'tadigan bo'lsa, ularda ham o'sha foto video qaytish qurilmalari fiksatsiya qiladigan bo'lsa, ularga ham o'sha jarima solish to'g'risida qaror yuborilishi mavjud bo'ladi. Bu ham o'sha 148-sonli qarorda ko'rsatib o'tilgan. Tinglovchilarimizdan bir savol bilan murojaat qilmoqchi ekan, hozir ularni eshitaylikchi, qanday savollari bor ekan. Alo, assalomu alaykum. Dilshodjon, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, assalomu alaykum. Dilshodjon, men Samarqand qolgan kelib qolaman. Muhammadjon aka, assalomu alaykum. Azizaka, assalomu alaykum. Endi men demoqchimanki, sal mavzudan chetga chiqishim mumkinmi? Avvalambor uzr so'rayman. Bundan 2 yil oldin ham spirtli ichimlik ichib haydagan haydovchilarga
choralar ko'rish bo'lgan edi, 3 yildan 5 yilgacha degan bir nimani eshitgandim. O'sha masala bo'yicha balki bir sudda GAI xodimiga men savol bergandim, muxlisimiz noto'g'ri tushunibdi degan gap chiqdi. Lekin men aytmoqchimanki, sud qarorni chiqargandan keyin qaror oxirigacha amalda tursa degan fikrim bor edi. Hozirgi sizga tushunarlimi? Aniqlashtirib olishingiz mumkin. Tushunarli. Savol uchun rahmat. Avvalambor bu yerda bizada belgilab berilgan hozirgi kunda qonun loyihasi Oliy Majlis Qonunchilik palatasi tomonidan ko'rib chiqildi, o'qishlardan o'tdi va Senatga yuborilgan, Senat tomonidan hozir ko'rib chiqilyapti. Ya'niki, bizlar nima uchun bu qonunga o'zgartirish kirityapmiz? Ya'ni o'sha mast holda transport vositasini boshqarish shaxslarni jazo choralarini kuchaytirish bo'yicha bu mast holda transport vositasini boshqargan shaxs bu juda ham xavfli hisoblanadi. Oddiy qilib aytayotganda, sal qo'pol qilib aytadigan bo'lsak, potensial qotil. Potensial qotil qo'lida qurol ko'tarib chiqqan qotilga o'xshagan qotil. Shuning uchun u jazo chorasini kuchaytiryapmiz. Ya'ni kim endi bu yerda 5 yil deb belgilayapti, bu loyiha bu yerda ham qonun loyihasi bu yerda ko'rib chiqilyapti va agar ular tomonidan o'sha yo'l transport hodisasi sodir etilayotgan bo'lsa, o'lim bilan bog'liq holatlar bo'ladigan bo'lsa, qamoq jazosi ham belgilab berilyapti. Bu loyihada turibdi. Qonun qabul qilingandan keyin kuchga ega bo'ladi. Hozirgi kunda lekin barchamizga ma'lum, bilamiz, mast holda transport vositasini boshqaradigan bo'lsa, 1.5 yildan 3 yilgacha sud idoralari tomonidan haydovchilik huquqidan mahrum qilinadi va baza hisoblash miqdorini 25 barobar miqdorda jazo chorasi belgilab berilgan. Joriy yil davlat dasturida ham alohida yo'nalish bo'yicha topshiriq berilyaptiki, qonun ustuvorligini ta'minlash, xalq xizmatidagi davlat boshqaruvini tashkil etish yo'nalishi doirasida 2024-yil 1 mayga qadar yo'l harakati qoidalari buzilishi holati yuzasidan yuborilgan qaror va xabarnomalar ustidan yo'l harakati xavfsizligi xizmatiga yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali elektron murojaat qilish imkoniyati yaratilsin. Demak, shu kunlarda fuqarolarimiz, yurtdoshlarimiz yana bir imkoniyatga ega bo'ladi, ya'ni mana shu qabul qilinayotgan qarorlarga nisbatan o'zlarini e'tirozlarini, fikrlarini bildirishlari mumkin. Ya'ni shu paytgacha qaror bir yoqlama qaror qabul qilingan bo'lsa, mas'ul organ tomonidan. Endi fuqarolar, menimcha, ular bilan muloqot qilish imkoniyati ham yaratiladi. Albatta, baribir inson omili bo'lar ekan, endi inson omili bo'lgandan keyin albatta xatolik ham bo'lishi mumkin. Mana shu holatlarda shu xatolikni bartaraf etish uchun yoki u yoki bu masala yuzasidan fuqarolar albatta qayta aloqa qilish tizimi orqali o'zini ma'lumotini berish imkoniyati borligi u juda yaxshi imkoniyat. Ichki ishlar vazirligi tizimini aynan yo'l harakati xavfsizligi yo'nalishi odamlar bilan eng ko'p ishlaydigan yo'nalish. Mana shu xizmatni ham o'zini bir qisqa raqamlari, aholi bilan muloqot qiladigan, odamlarning savollariga javob beradigan bir call centri bormi? Rahmat, bizada umuman ichki ishlar vazirligi tizimida bor. Ichki ishlar vazirligi tizimida 1102 kol markazi bor, qisqa raqamli. Bu yerda 24 soat davomida o'sha kol markazi ishlaydi. Bu nafaqat yo'l harakati xavfsizligi xizmati, balki barcha o'sha umuman ichki ishlar organlariga taalluqli bo'lgan har qanday savolga o'sha yerda mutaxassislar javob oladi. Agarda misol uchun mutaxassis o'sha joyda o'zida javob berolmaydigan bo'lsa, umuman ichki ishlar tizimida biz ham o'sha yo'l harakati xavfsizligi xizmati ichki ishlar tizimini bitta bo'lagi hisoblanamiz. Bizlarga o'sha murojaatlar yetib keladi. Murojaat etib keladi va murojaatlarda o'sha murojaatlar to'g'risidagi qonunga asosan belgilangan muddatda asoslantirilgan fuqarolarga javob xati yuboriladi. Rahmat, men yaqinda turkiyalik bir yirik investor bilan suhbatlashib qoldim va u aytdiki, mamlakatimizda o'zgarishlar haqida suhbatlashdikda Muhammadjon aka shuni aytyaptiki, men har sohada rivojlanishni ko'ryapman, ayniqsa bugun odamlarni madaniyatida bu narsa yaqqol ko'zga tashlanyapti. Avvallar bundan 7-8 yil oldin Toshkentda bo'lganimda juda ko'p mashinalarni tiqilinch signallarini eshitardim. Bugun deyarli eshitmayapman deyapti. Haqiqatdan ham o'zimiz ham bir-birimizga razm soladigan bo'lsak, deyarli signallarni juda kamdan kam eshityapmiz. Haqiqatdan odamlarimiz qoidalarga rioya qilyapti va bu doimiy hayot tarziga aylanishi kerak. Bizlar o'zi madaniyatimiz rivojlangan, bizlarni madaniyatimizni boshqalar bizlardan madaniyatimizni olgan xalqmiz bizlar. To'g'ri. Oldinlari mana sizlarni yoshlik vaqtimizda yo'l harakat qoidalari maktablarda o'tilar edi. Hozir mana yaqinda yuqorida aytib o'tdim, 212-sonli qaror qabul qilindi. Qaror asosida endilikda maktablarda ham, bog'chalarda, shu maktabgacha ta'lim muassasalaridan boshlab bolalarga yo'l harakat qoidalarini o'rgatish tizimi qayta yo'lga qo'yildi. Xitoy Xalq Respublikasi poytaxti Pekinda, Saudiya Arabistoni poytaxti Riyodda, Rossiya poytaxti Moskvada probkalarni ko'rganman.
tiqilinch o'sha tiqillarni soatlab hattoki qolib ketadigan holatlarni ko'rganman. Ularni oldida aytamanki, bir xil tiqilinch jonga tegdi deganda qarab 4-5 daqiqada o'tib ketasiz shu joydan. Yo'l harakati qoidalariga rioya qiling deymiz. Oraliq masofa saqlab harakatlaning. Siz o'zingiz va oilangiz uchun keraksiz deymiz. Yo'lda harakatlanayotgan bizni tinglab ketayotgan hozirgi tinglovchilarimizga ham safarlaringiz bexatar bo'lsin deymiz. Siz O'zbekiston 24 radio kanali va telekanalda muhim mavzu dasturini tingladingiz. Demak, suhbatdoshlarimiz Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Muhammadjon Valiyev, Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti, yo'l harakati xavfsizligi xizmati axborot xizmati rahbari boshlig'i Azizxon Murodovlarga, tinglovchilarimiz, teletomoshabinlar nomidan, ijodiy guruhimiz nomidan minnatdorlik bildiramiz. Faoliyatlaringizda omadlar yor bo'lsin. Siz bilan keyingi dasturlarga qadar xayrlashamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.